Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşı alırıq. Mən Abdullah Yılğın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulub atqan gün tərtibdəki xəbərlərini huzurunuzda sunuş qətirimiz. Qınamızda diqqətlər ekranımız olsun. Xitay Cənvə yığınığa ciddi tayyarlıq qıldı. 3 noyabr Xinhua agentligiga bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy doiralari 6 noyabrdan 9 noyabrgacha Janvada ochilgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining 3 navbatli kishilik huquq tekshirishini qabul qilish uchun qattiq tayyorlik qilgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Lu Kang bayonot berib, Xitoyning bu qitimliq tekshirish xizmatiga qattiq ahamiyat beradiganligini hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotiga insoniy huquq dokumentini topshirganligini. Bu qetimliq yig'inga diplomatiya ministerligining muavin ministeri Li Yu Qing bilan aloqador ministerlar, atalmish Xinjiang, Tibet va Hong Kong avmin alohida ma'muriy rayon hukumatlaridan tashkillangan vakillar o'miki berishga tayyorlik qilganligini bildirgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti irqiy kamsitishni tugatish komiteti 8-oyda Xitoyning ahdnomani ijro qilish ahvolini ko'rib chiqqanda qayta tarbiyalash markaz nomidagi lagerlar haqida savol so'ragan. Lekin Xitoy amaldorlari qayta tarbiyalash markazining mavjudligini qat'iy e'tirof qilmagan. Xitoy doiralari 10-oyga kelganda lagerlarning mavjud ekanligini e'tirof qilgan bo'lsa-mu, biroq pardozlab ko'rsatib, kasbiy texniki tarbiyalash markazi nomi bilan atagan ham lagerlarni atalmish asabiylikka zarb berish markazi deb oqlagan edi. Xabarlarga qaraganda Xitoy doiralari 9-oydan 10-oygacha bo'lgan aralıqda Sharq Turkistonda nazarband qilingan Uyg'urlarni boshqa rayonlarga yotkigan. Tahlilchilar bu qitimliq yig'in Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan qayta tarbiyalash markaz nomidagi xohlagancha tutqun qilish qilmishi bilan zich munosabatlik ekanligini bildirishmoqda. Anqarada Xitoyning Sharq Turkistondagi siyosiy bosturishi haqida muhokama yig'ini elib berildi. 4 noyabr Anqarada ilm va kultur tadqiqoti vaqti Sharq Turkistondagi zulmlar va Xitoyning siyosiy bosturishi temasida maxsus faoliyat olib bordi. Faoliyatga Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati bosh kotibi Sharq Turkiston ulamolar birligi a'zosi Abdul Ahad Abdurahmon taklif bilan qatnashdi. Faoliyat Qur'oni Karim tilovati bilan boshlanib, Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvollari, Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'in qilish jinoyati muhokama qilindi. Faoliyatda Abdulahad Abdurahmon Sharq Turkistonning yaqinqi vaziyat ahvollari Xitoyning yaqindan beri atalmish asabiylik to'g'mati bilan Uyg'ur turklarini sababsiz tutqun qilib, lagerlarga qamash ahvollari, lagerlardagi tutqunlarning 3 milliondan oshganligi, Sharq Turkistondagi masjidlarning ko'pinchisining chekilib, yo'l bo'yidagi masjidlarning qoldirilganligi Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan irqiy qirg'in qilish qatorliq jinoyatlarini tafsilli tushuntirdi. Sharq Turkiston ulamolar birligi hay'ati bir qator muhim ziyoratlarda bo'ldi. 2 noyabr kuni Sharq Turkiston ulamolar birligi katibi Abdul Ahad Uchat, Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati bosh katibi va ulamolar birligi a'zosi Abdul Ahad Abdurahmon, Sutuqbog'roxon ilm va madaniyat vaqfi o'quvchi ishlari mas'uli va ulamolar birligi a'zosi Muhammad Umar Qarajim va ulamolar birligi a'zosi Mahmudjon Damullam qatorliq bir hay'at Najmiddin Erbaqan Universiteti ilohiyat fakultetining moderi Ramazan Oltuntoshni, shundaqla Konya ijtimoiy tashkilotlar birligini va Turkiyada tunilgan olim va da'vatchi Hasan Basri Baljini ziyorat qildi. Ziyoratlar jarayonida Sharq Turkiston ulamolar birligi, Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati va Sutuqbog'roxon ilm va madaniyat vaqfining elib berayotgan xizmatlari tanishtirilgandan keyin Sharq Turkistonning hozirgi vaziyati va Xitoy rejimining Sharq Turkistonda elib berayotgan zulm va qirg'inchiliklarni tafsili anglatish bilan birga Konyada o'qiyotgan o'quvchilarning o'qish ahvoli, universitet o'quvchilariga Sharq Turkiston masalasini anglatish qatorliq bir qism masalalar haqida muzokara elib berilgandan sirt, Sharq Turkiston da'vosini Turkiyada bo'libmi Konyada jonlantirish haqida muzokaralar elib berildi. Pakistan fuqrosi Uyg'ur Niyoz G'upur Hojim va oilasi xatar ichida qoldi. 4 noyabr ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan uchurlarda ma'lum bo'lishicha, Pokistonda yashayotgan Niyoz G'upur Hojim Pokiston sud mahkamasi tomonidan 11-oyning 22-chi kunigacha tayyorlik qilib, Sharq Turkistonga ketish haqida uqtirish qilingan. Niyoz Hojim Sharq Turkistonning Oqsu viloyatidan bo'lib, bir qancha yil ilgari Pokiston fuqaroligiga o'tgan. U ilgari Pokiston pasporti bilan vatanga bir qancha qitim kirib chiqqan bo'lib,
bir qancha ay ilgari vatanga berib Pakistanga qaytganda Pakistan tamojnasida pasportining saxta ekan degan bahona bilan pasportini musodara qilgan. Pakistandagi do'stlarining kepilligi bilan Pakistanda turgan. Bir qancha oydan beri bir oyda bir qitim sotqa chaqirtilib turgan bo'lib, oldingi oyda sotdan yana chaqirtib 11 ayning 22-chi kuni uning soti borligi 22-chi kuni Pakistandan ketishga tayyorlik qilishni topilgan. Niyoz G'ufor ajamning 6 farzandi bor bo'lib, Xitoyga o'tkazib berilsa, qanday xatarda qoladiganligi hammamizga ma'lum. Niyoz G'ufor ajam o'z ahvolini tunishtirib, silliq chaqiriq e'lon qildi va dunyoning uning bu chorasiz holiga inkos bildirishini talab qildi. Lagerdagi Uyg'ur farzandlarining silliq ko'rinishi oshkorlandi. 5 noyabr ijtimoiy uchur vositalarida ota-ona urug' tuqqanlari lagerda tutqun qilingan narsidi bolalarning lagerdagi silliq ko'rinishi oshkorlandi. Bir qancha kun ilgari Xitoy tajovuzchilarining 5-6 yoshlik Uyg'ur farzandlarini Xitoy kommunist partiyasiga sodiq bo'lishga qasam qilishga majbur qilgan silliq ko'rinish tarqalib, ko'rguvchilarni Xitoyga qarshi qattiq g'azablantirgan edi. Bugun oshkorlangan 15 sekundlik silliq ko'rinishda ota-onasi tuqqanlari hamda kepillardan va mehribonlardan ayrilgan farzandlarimizning so'loq xonada kechida yotgan holatlari bilan kunduzi tamoq yeyotgan holati ko'rsatilgan. Tehi ota-onasidan ayrilish yoshiga, hatto o'qish yoshiga yetmagan ota-onasining mehriga qanmagan farzandlarimizning uxlagan holati bilan tamoq yegan holati to'limi bechora bo'lib, har qanday kishining yurakini og'irtadi. Pakistan Bosh ministri Imran Khan Xitoyda ziyoratda bo'lmoqda. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Pakistan Bosh ministri Imran Khan bilan Xitoy Bosh ministri Li Keqiang Xitoy-Pakistan iqtisod koridori masalasi va ikki davlat munosabatlari ustida kengash o'tkazgan. Xitoy Bosh ministri Li Keqiang rasmiy ziyorat doirasida Beijingga kelgan Pakistan Bosh ministri Imran Khanni Tiananmen maydonidagi Xalq saroyida rasmiy marosim bilan kutib oldi. Pakistan Bosh ministri Imran Khan Xitoy bilan Pakistan o'rtasidagi strategik hamkorlik munosabati bilan ikki davlat hukumatlari o'rtasidagi munosabatlarning barg'ancha kuchayib berayotganligini aytdi. Xitoy-Pakistan iqtisod koridori xiyoldan reallikqa aylandi, navbati tez sur'atda amaliyotlashyapti degan Imran Khan Pakistanning bu loyihaga zo'r darajada ahamiyat berib kelayotganligini va Pakistan xalqining turmush saviyasini o'stirish jihatida muhim fursat deb qaraydiganligini eskertdi. Xitoyning Pakistanni iqtisodiy jihatdan qo'llab kelishidan to'liq xursand ekanligini aytgan Imran Khan Xitoyning har vaqt Pakistanning eng ishonchli do'sti bo'la oladiganligini alohida ta'kidlab o'tdi. Xitoy bosh ministri Li Keqiang tarixiy Yipak yo'lini qaytadan jonlantirishni maqsad qilgan bir balvoq bir yo'l qurilishining bir qismi hisoblanadigan Xitoy-Pakistan iqtisod koridorining barpo qilinayotganligini aytib, Xitoy doiralarining Pakistan doiralari bilan hamkorlashib bu koridorning burunroq tamomlanishini orzu qildiganligini bildirdi. Rasmiy ziyorat uchun Xitoyga kelgan Pakistan bosh ministri Imran Khan Shanghayda 5 noyabrdan 10 noyabrgacha o'tkazilgan 1-chi navbatlik import yarmarkasiga qatnashdi. Partilgan sukut namoyishiga chaqiriq. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Komiteti 2018 yili 11 ayning 6-chi kuni Janvada ochilgan yig'inda Uyg'urlarning kishilik huquq dafsandichiliklari to'g'risida Xitoy rejim bilan munozara o'tkazdi. O'xshash kunda Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq musulmon xalqlarga qarata yurgizayotgan besim va zulmiga qarshi dunyoning o'xshamagan joylarida xalq ijtimoiy tashkilotlarining safarbarligida ko'chalarga chiqib yurish va namoyish qildi. Bizmi o'xshash kunda Istanbulda peshin namozdan keyin Fatih jamiyasining hovlisiga yig'ilib, Sarachxona bog'ichisigacha yurish qilamiz. Va bu yurish oxirida muxbirlarga bayonot berish yig'ini ochildi. Sharq Turkistondagi Xitoy zulmiga sukut qilmaslik uchun barlik qarindoshlarni bu faoliyatga vaqtida kelib qatnashishga chaqiriq qilamiz. Vaqti 2018 yili 11 ayning 6-chi kuni soat 13 da. O'rni Istanbul Fatih jami hovlisi, keyin Sarachxona bog'ichisi. Uyushtiruvchi o'rin Inson huquqlari adolat harakati Sharq Turkiston tashkilotlar birligi. Analizchilar Koni xariti bilan Xinjiang atalg'usi bu joyning Xitoy zimini emasligining isboti dedi. Erkin Osiyo radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoy doiralari o'z tashviqotlarida Xinjiang azaldan Xitoyning bir qismi degan nazariyani ta'kidlab kelgan bo'lsa-mu,
Ama bu ziminde yaşap kelayotgan Uygurlar ve Garibtiki bir kısım tarihçiler arasında bu ziminin tarihtiki coğrafyalik namı bolgan Şarkı Türkistan atalgısı devamlık tilgi elinip kelingen idi. Ötken hafta muhacirettiki Xitay faaliyetçilerden Adukat Tıngbiyav Efendi Twitter'a konu mallar bazarda özü uçuratkan Xitay zimini hakkıdaki bir konu haritinin foto resimini yollagan idi. Tıngbiyav mezkur harita hakkıda yollagan uçuruda Xitay Tayvan deb atavatkan aralının mezkur haritide Formuza Arili deb atalgandan başka Tibet, Uygur, Mongol ve Manju halkları yaşavatkan zimınlarının Xitay teritoriyasının içige kirgüzülmegenlikini tilgalgan. O yana turdaşlardan mezkur harita hakkında malumat berişini iltimas kılgan. İlgiri Xitay'da kişilik hukuk adukatlığını kılgan, növete Amerika'nın New York şehirde turvatkan adukat Tıngbiyav Efendi radyonun ziyaretini kabul kılıp, özü yollagan konu harita hakkıdaki foto resim bilen harita hakkında malumat beriş iltimasının çetellerdeki Xitay faaliyetçileri arasında bir kıtım kızgın münazirge sebep bulgalıkını bildirdi. O mundaq dedi. Bazı turdaşlar fikirde bu hıl konu haritalarının Manju, Tibet, Uygur Katarlı halıklar yaşayan zeminlerinin Xitay çigrasıgı kirgüzülmesi ki, bu zeminlerinin besivelinigan zemin işkellikinin ispati işkellikini bildirdi. Ama yeni bir türküm turdaşlar Xitay teşvikatıdaki Şinjan ezelden Xitay'nın ayrılmaz bir kısım edigen nazriyeni tekitlep, bu haritini yalganga çıkırıştı. Men onlarını Xitay rejiminin teşvikatını kılgıcı tor çomakları dep karadım halas digerlerini bildirdi. Hürmetli televizyon kurucular, şunakla bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. Etki haberimizi kürdüşük şahslarına Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şunakla program ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet aşırmağa köptün köp rahmet eytimen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.